Kuzatuvchilar, mana shu ballonimiz Ariston balloni, 22 размер li diskada shu kuni ko'rsatib, testdan o'tkazganimiz juda ham sifatli. Aytayotganimdek, ko'rsanglar bo'ladi, bu yoqda yamoqlari, bu yoqda pichoq kirgani, bu yoqda саморез larni, xudo xohlasa, izi ko'rinib turibdi. Dam qo'yib yubormagan. Bu videodan olib chiqishdan maqsad, ko'pchilik ishonmaganligi uchun olib chiqib bitta ko'rsatib beryapmiz dam qo'yib yubormaganini. Keyin yana bitta tushuntirib o'tadigan narsam, ko'pchilik размер so'rayotgan ekan. 17 размер dan past размер i yo'q, bu ballonimiz yamaladigan varianti yo'q. Sababi 17 dan pasti hamma mashinada запас ga chiqadi, почти 95% mashinada chiqadi. Shuning uchun 17 dan balani, misol uchun, Lilaga, Zikrlarga, 235 55 19, BYD Champion, запаска si yo'q mashinalarga, xudo xohlasa, bu ballonimizda mavjud yamaladigan varianti. Xudo xohlasa, 255 50 20, 255 55 20, ID 4, har xil mashinalarga, xudo xohlasa, bor, faqat 17 dan balani.